2015 yılda ishlab chiqarilgan. Damas minaman degan akalarimiz bo'lsa mana. Damas. 2017 yılda ishlab chiqarilgan mana. Damas ishqozlariga tayyor tonirovkalari bo'lgan. Aziz yurtdoshlar, sizlarga Migrant Auto o'z xizmatlarini taklif etadi. Sankt-Peterburg, Moskva, Krasnodar, Novosibirskdan Toshkent shahriga avtobus va mikroavtobus qatnovini yo'lga qo'ydi yoki Toshkentdan. Bizning nomerlar ekraningizda. Ishonchingiz uchun rahmat. 99 yılda ishlab chiqarilgan mana. Damas birlardan ko'rsatishni boshladik. Farg'ona mashina bozorida 2002 yılda ishlab chiqarilgan mana. Xo'p, aziz obunachilar, barchaga assalomu alaykum. Farg'ona mashina bozoridamiz. Damas birlardan so'raganlarga variantga, haqiqiy variantga so'raganlar uchun mana variantga Damas birlar. Undan tashqari yangi chiqqanlaridan ham bor, yangilaridan, eskilaridan, xullas hammasidan aylantirib yurib bo'lsa ham sumka qildim. Videoda oxirigacha ko'rasizlar degan umiddamiz. Like bosib kanalga birinchi o'rinda obuna bo'lib qo'ysalar, shunaqa videolar ko'paytiramiz. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar. Videorolikni biz boshladik. Farg'ona mashina bozorida. Oldinda qisqa reklama. 9608 raqam bu yoqqa qo'yaman. Telegram orqali faqatgina qo'ng'iroq qilmasdan Telegram orqali yozinglar, iltimos sizlardan. Hammaga rahmat. Assalomu alaykum. Siz Green Card o'ynab 100% yutib olmoqchimisiz? Buning uchun nima qilish kerak? Faqatgina bir narsa. Amerika Qo'shma Shtatlarining o'zining ofitsial saytidan barcha ma'lumotlaringizni to'g'ri kiritib, aniq kiritib, u yerdan ro'yxatdan o'tishingiz kerak bo'ladi. Va biz sizga bunda yaqindan yordam beramiz. O'zbekiston, Qozog'iston, Tojikiston yoki Rossiya qayerda bo'lishingizdan qat'iy nazar, bizga aloqaga chiqing, chunki vaqt juda ham oz qoldi. Sotilyapti. 99 yilda ishlab chiqarilgan mana. Damas birlardan ko'rsatishni boshladik. Farg'ona mashina bozorida polilari bo'lgan, chexol rabochi holat. Damas minaman degan akalarimiz bo'lsa, ko'pchilik dehqonchilikka uy sharoitida Damas, ya'ni dehqonlardan so'ragan akalarimiz bo'ladi. Shu akalarimiz talablariga binoan iloji boricha arzonroqlardan, yaxshisidan ko'rsatish harakatida bo'lyapman. Bittani bor. Suvda va ko'p bo'lgan balonlar yaxshi holatda ekan. Mana. Faqat bitta shofyor kerak mingani. Nech pul aka bu? Narxi 4000. 4000 dollar. Kami bor. Qancha qilishda ber? Yigitdan beraymi? 3200. Bermadingiz 3200 ga. Qo'shib sotamiz, ha? Telefon nomeringiz? 33 lik. 518. 518. 2044. 2044. Motor mos, korobka zadimoslar yaxshimi? Mustacha ovoz. Mustozgina ovoz bor, ha? Chekkiga ozgina qo'ssa beramizmi? Chunki jitcha bilan bitmaydi. Jitcha bilan bitmaydi. Bo'ldi aka. 2450 yili necha? 92. 2450 ga sotildi. 2450 ga. Ha, yil ham 2002 yilda ishlab chiqarilgan mana. Damas birlar. Chexollari bo'lgan. U yoqda ham, bu yoqda ham polilari bor, magnetofon. Xullas ishlayapti. Damas bir ishqozlariga juda ko'pchilik Damas bir sotib oladi. Bu ham sizlardanmi? Nechta? Qizil. Yana
Ne çekiler? Bir tane ortaya gidelim. Olma aç müzik ya, uçurup koyayım. Xolat. Şum kamı bu? Bu neç pul endi bu? Sizda mı? 4200. 4200. Kamı bor aka. 4300'den çüşü veren. Ha, 4300'den çüşü veren. 3900 dolara kılıçer vermeyen. 3900 veren. Moskva ülkeleri cim. Aha. Bir 15 başka rast gelsin. Korsat ol oraya, benim olalım. Evet, korsat ol oraya. Telefon numarayız? Telefon numara? Hı-hı. 91'lik. 91'lik. 674. 674. 4759. 4759. Az mı az bilen bitip kaladım herkese? Bitip kaladım, evet. Bunu yıllı ne için bunun sana? Bunun sana hazır. Ne için kılıçer? Ne için kılıçer? Ardara yolda keli yaptı. Ne için kılıçer daha? 3,5 yıl kılıçer yaptı. Bir yaz şu an, üç yarım ge. Yok yok. Ha, kaç da satamız ha? Bu nasıl şey ge? 2008. Bu nasıl 2008? 2008'in çildi işler çıkarılgen. 2008. 10-15 faiz kraskası var. Balon. Ne çili bu? 10 tur mu ki? 10 turlik. Ha. Hayır kolu. Polik, çikol. Metan var. Metan var. Daha kalasak ya. Rasot kime dağlı da kalın? Şu, bu usta yengil avazı var. Ha, mustoz gina ovoz bor. Mustoz gina ovoz bor ekan. Puligacha qilingan ekan mana. 5100 ozgina tushdi. Ye, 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 İlyas, İlyas. Qalaysan? Odam bo'lmaysa, faqat telefondan ko'tarib olsa bo'ladi. Gap yo'q. 14 ekan mana. Pulli bo'lgan mana. Chexollar bo'lgan ekan. Orqalarini ko'rsatib o'ramiz. Neç pulak bu ne? 5100 doz. 5100 doz gene çubiramız. Kemi bor. Bozor kança kıldı? Bozor 47 kılıç ya. 4700 kılıç. Bir geyiz yok. Kursuz satamız ha? Az gene bor. Telefon numarayız? 91'lik 107 147 rakamı gel okuya çıkış orar. Motor Moskarovka. Zaten Moskarovka az gene ovoz bor biz mi? Ovoz bor Moskarovka. Motorlar Moskarovka. Bu oldu. 2004 yılda işlep çıkarılgan. Daha mazburlar mı ne azoğunuçlar? Olamam diyen. İşkozlar bu sen lokaya çıkıyorlar. Kiliştir bir amız bunu. Şunka bu gelmek ya. Şunkaları bu arada. Pullik. Çihol, magnetofon. Ullas hamı yok joyda. Oldu az önce kusatmayın. Hayatını kırarken. Motor dipte kusat koyamaz mı? Motorlar dipte. Hop, bana kolatı. Bana motor kolatı. Kuruşlayın mümkün mü bana bütün? Bu kapağı kan mı? Tendir ülkesi bu arayken de ki. O siz nomi izlemek ya maşına? O siz nomi izle maşına. Taglar shunka bo'lganmi doldi? Eshigi ham polni shunka hamma yo'g'i.
Mana obunachilar. Albatta yoqsa like bosib qo'yamiz. Ishqbozlar bo'lsa alohida sizlarga bo'laradi mashinamiz mana. Ashyo ozgina silingan joy bor ekan. Nech pul aka endi? 4,5 mingdi. Kami bor. Nomingizdami? Ha, o'z nomida ekan. Qancha ko'rdi aka? Nech pulni ko'rdi? Tratoriya ana unaqa chiqaveradi. Telefon qilishaveradi, xolos. Telefon nomeringiz? 93 lik. 972 6400. Motor mos, korobka zadiy moslar yaxshimi? Bo'ldi, xo'p. Mana obunachilar, aloqaga chiqursizlar. Narxni albatta kelishtirib beradi. 2014 yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, Damas minaman degan kishilarimiz bo'lsa, chiqola o'ziniki shaklda aka. Bir qo'l mingan mashina. Bir qo'l? Suyaklari butunagina pollari. Metani bor. Uçurtun. Yurgan 346,000 yurgan. Hop, barlari bor mana. Qo'shimcha. Oldida yo'q, bir tomonni ko'rsatyapti. Oldida. Oldida yo'q kerak. Machiken tog'a, bo'sh qil. 60-70 tomon bo'lsa. Mana shu holat. Nech pul endi aka bu? 7000 dollardan tushib beramiz. 14 yil, ha? Kami bor. Qancha qilishdi aka buni bozorda? 64 qilishdi. 6400 ga bermadingiz. Qo'shib sotamiz. Variant bormi? Jichib chetmagan bank, Cheriz bank bo'laveradi. Kelishamiz. Ozmas yetmasa kutib beramiz. Telefon nomer? 91 lik. 045. 20-15 raqamiga chiqish kerak. Qayerdiki bu aka? Motor mos, korobka. Zadiy moslarga ham hech narsa, ya'ni ovoz chiqmaydi, ha? Faqat petnov bor xolos. Qayerdagi? A. Bo'ldi aka, strashniy emas aka. Yo'q, strashniy. Xo'p, bozorda boshlaydi. 2015 yilda ishlab chiqarilgan Damas minaman degan akalarimiz bo'lsa, mana Damas 272,000 yurgan. Xolotlari, poliy tashalgan chexollari bor, bar, linum. Xullas bo'lgan hamma yo'q. Shumka bo'lgan ekan mashina. 20% mi aka kraska? Shumka ham bo'lgan ekan, ha? Shumka bo'lgan ekan, ha? Bir tane bor. Yeşil narx qancha endi buni? 6,5 ming, 6,5 ming dollar. Kami bor. Kami
Qancha qilishdi aka? Kelishtir beramiz. Narx necha bo'lib qo'ydi? Moncha deb hali nima qilingan yo'q. Mo'jallik borga yo'q-a? Telefon qilishaveradi, a? Kelishtirib berasiz. Telefon nomeringiz? 91lik. 91lik? 667. 667? 7322. 73 22. Qayerdagi bu? Bu o'zi Namangan tagi. Yo, hozir. Hozir men Qo'shtepa, Qumtepa. Demak, shu yerda o'tkazib beriladi-a? O'tkazish tamomiy yo'q. Shu yerda ish bo'ldi. Variant qila olamizmi, amak? Variant? Variant bormi? Faqat narxga. Xo'p. Ana mana deb berib yubordi. Mendan so'rab qarzga berib, xudo taolo qo'rib qo'y. 5 ming o'zi ketishdan ko'raman. Kelasi yil beraman. Aka, balonlar ham bir 50% ekan shekillar orqa. Oldi xolos. Ha, oldi yangi. Sumka bo'lgan ha? Ha, yangi. Sumka bo'lgan. Pullik chexol xolos. Bo'ldi aka. Barlari bor. Ko'zingda qilib chexollar qilingan ekan, polni. Cheklar butun aka mashinamizda. Ovoz chaqib qo'yamiz. Kraskasi qayerda bor ekan? Metlarmi? Bor emas. Jichipcha bor. Necha foiz? 25% 25% 30%. Ko'rsatib olaveradi aka. Olidoq odam ko'rsatib olaveradi. Sizdina bormi orqaniki? Ha, dehqonchilikka. Orqa kerak emas-da. To'g'ri. Yumshoq ekan haqiqatdan o'ta. Shu qolqimaydi. Chebullar nima? Shu pullik chebul qilmaysiz, tayyor. Hozir taglarini ham ko'rsatib qo'yaman. Nima deysiz? Necha pul narxi aka? 5.5. 5.5 ming. Kami bor. Qancha qilishdi aka? Narx necha pul qilishdi? 4800 bo'lgan, birgiz yo'q. Ozmas qo'ssa sotasiz. Variant bormi? Qancha pul bo'lgan variant qilib beramiz? Yarimiga chiqish o'rsinmi? 2000 puli bor. Bo'ldi. Telefon nomer? 90. 90lik. 634. 4000 raqamiga aloqaga chiqarasizlar. 2000 dollar pullaringiz bo'lsa, mana variantga qo'yib berar ekan. Qalay? 2017. Uni ham sizdan? Yo'q, u menga sotildimi? U sotildi. 2017-yilda ishlab chiqarilgan mana. Damas ishqozlariga tayyor tonirovkalari bo'lgan, balonlari yumshoqmi aka bu? Yumshoq balonlar qilingan. Pollik chexol bor. Barlari bor, magnitofon 390 ming yurgan. Mashinamiz tom qismlarigacha chexollar tortilgan ekan mana. Zapaska balon bor mana. Pollar. O'zingiz qaysi bo'lgan? Hozir baqirma qilyapti. Chexollar. Tinmay ekanda chexol ham aka. Yangi qo'ygansiz. Necha pul ekan narxi?
7000'dan şu birerler. 7000 dolardan şu birerimiz. Kime var? Kaç akıllıştık ki? 6.5 tipasta biter. 6.5 tipasta? Biter. Biter ha? Sotağımız. Telefon numarayız? 91'lik. 737. 61-33. 61-33 rakamına çıkış orada. Özümüz namımız. Özümüz namımızda. Variant kılalımız mı? Variant. Çeriz bank. Çeriz bank. Çeriz bank variant. Kelişemiz kullası ha? Bu. Telefon kılışı orada. 53 yılı? 2009-53 kez satıldı. Azabına çıkan bana damazlarımız. 2015 yılı dışlaş karalıgın. Damazda Gürzoy yani Van. İşkozları yalakaya çıkarmız. Azı ilaç varsa silahı. Kursatı tanıştırı bütkü çıkart katkılama. Balonları yakışıyor ki bana işte. Yumuşak balonlar. Neçi bu? 13 mi ki? Balon 15 mi? Ha bu ne ki? Yılı 15. Poliler bor, magnetofon. Şuna yattı. Poli koyulgen. Neçe kollar. Yürgen 397.000 yürgen. Orkaları hem poli poli bugün. Bir tonla kurtarattın da ki ha? Bartondan çünkü onu uğradı. Bana orka taraf. Çekilere bütün. Kreskası var mı ki bu? Kreskası aşı boyu tamamda var. Bu tarafta mı? Evet. Hiç faiz de ki bu? 40% kreskası var. 40% kreskası var ki bana. Kurup tepşirtir bol orası lan. Minaman degenler bo'lsa. Gurzovoy. Motor karobka zadimos ham. Motor karobka zadimoslar yaxshi. Nech pul ekan narximiz? 5800 dan tushib beramiz. 5800 dollardan tushib beramiz. Kami bor. Qancha qilishdagi? Arxoq ketyapti aka. Nech pul atrofida chiqsin? Olaman degan inson. Olaman. Bo'ladi degani bo'lsa 54 ga bo'lsa berib yuboramiz. 5400 ga berib yuboramiz. Ozgina tushib berasakanda. Telefon nomeringiz? 91-lik. 738. 3092 raqami chiqishi kerak. Qayerdiki bu? Chiqibridik. Motor mos, korobka zadimoslari? Behijolat tekshirib olaveradi. Tekshirib olaveradi. Bo'ldi aka. Motor qilingan ha?